Xolasa qaraydi, xolasa qaramaydi. Kapinsiz ham o'zingiz bo'lasiz. Birinchi bolamda qonni orib yig'laganda meni bolamga dori ichirib qo'yishgan, hali uyqu dorini ko'proq. 4 kun uxlagan bolam. Puliz bo'lsa ki, enaga qaraydi. Og'rig'i bo'ladimi, bo'lmaydimi, baribir tug'yotgan bo'lsa ham qaramaydi. Lekin qizim tug'adigan yaqinda o'qiyapman men ham o'shalar ko'rib. Insof bersin hammasiga, ish qilib. Вообще, umuman e'tibor yo'q. Kirgizamaydi ham, misol uchun nima desam bo'ladi. Odam kelsa ham umuman e'tibor yo'qdi. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. YouTube kanali kuzatuvchilari UzMax'da yana bir so'rovnoma. Ushbu dastur mobaynida ayni shu kunda yuz berayotgan tug'ruqxonalardagi ayanchli holatlar yuzasidan vodiymiz ahlini fikri bilan qiziqish bo'ldi. Ushbu videorolik ko'plab vatandoshlarimizga yetib borishligi uchun bittadan laykingizni ayamagan holatda siz ham o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Agar siz tayyor bo'lsangiz, videoni boshladik. Opajon salomatmisiz? Opajon, hozirgi kunda mana ijtimoiy tarmoqlarni kuzatayotgan bo'lsangiz, YouTube kanallarida roddomlardagi ayanchli holatlar haqidagi ma'lumotlar tarqayapti. Shunga bir nima fikr bera olasiz? Shu hozir roddomga borsangiz, birinchi kiyinishingizga qarashadi-da, shu puliz bormi, menizga holatingizga qaramaydi-da. Shunda men ikkala bolam bilan kisirva bilan tukkanman. Birinchi dorini olib kirib bermasingdan turib, kisirva qilmaymiz deb, shundanqa ikkinchisida shunaqa, birinchisida endi o'zimni vrachim, o'zimni doktorim tug'dirgan, unaqa bo'lmagan. Ikkinchisida Qo'qusdan birinchi yordam bo'lib borganmiz, juda qiynalganmiz. Mish korrupsiyaga qarshi bir chora ko'rilsa yaxshi bo'lar edi. Bolalarni ham ota-onalar sog'lom bag'riga bossa. Korrupsiya mavjud deb o'ylaysizmi? Endi hozir mavjud ham, biz tuqqan paytimda 3,5 yil oldin mavjud edi. Endi hozir bilmayman. Hozir endi hamma joyda bor-u bu narsa. Shu narsa bartaraf bo'lsa yaxshi bo'lardi. O'zi homiladorlar 9 oy ko'tarib yuradi farzandini, dori-darmoniga yetkizadi, yetkiza olmaydi. Endi roddomga deb to'playamiz-da, to'g'risi. Hozir men ham pul to'playapman roddomga deb. Chunki mana shu pulim yo'q bo'lsa men Bolam sog'lom bo'ladimi, nima bo'ladi, hali bilmayman-ku. Assalomu yengillab oling. Opajon, roddomdagi holatlar qanaqa? Holatlarni hozir bilmayman. Chil oldin qanaqa edi? Oldin endi aytyapman-ku, kiyimingizga qarab, ichkarida munosabat qanaqa edi hamshiralarni? Hamshiralar tomonidan, vrachlar tomonidan zo'r. Hamshiralar tomonidan xolasa qaraydi, xolasa qaramaydi. Kapinsiz ham o'zingiz bo'lasiz. Birinchi bolamda shu qonni orib yig'laganda meni bolamga dori ichirib qo'yishgan, hali uyqu dorini ko'proq. 4 kun uxlagan bolam. 4 kun uxlab zo'rg'a haligi tukkanman, 4 kilo 200 kisirva bilan tukkanman. Faqat haligi reanimatsiyani eshigini tayda o'tirganmizda. U hamshira keyin kelib turib uzr ham so'ramagan. Shu hamshiradan o'lgunimcha men haligacha aniqa bo'lmayman. Shunda yomon stressga tushganman men, birinchi farzandim. Shu soppa sog'lom farzandim qonni oryapti deb uyqusirab kechasi 2 da ko'proq dori berib qo'ygan, reanimatsiyaga tushib qolgan. Haligi sog'ib-sog'ib olib chiqib berardim, emor aridi, lekin hali bola uyg'onmaganda 4 kunda uyg'ongan. 4 kunda uyg'ongandan keyin haligi hamshira 5-chi kuni kelganda siz hali ham chiqib ketmadingizmi deganda uzr ham so'ramagan bir marta. Endi shu narsalar oldin olsa hamshiralar yaxshiroq qo'ysa yaxshi bo'lar edi. Rahmat opa, salomat bo'ling, eslomon yengillab oling, sog' bo'ling. Otajon salomatmisiz? Nevaralar bo'lsa kerak. Nevara bor. Otajon mana hozirgi kunda chaqaloq ham bor. Ha, ham bor, nevaralar ham bor. Qarang, hozirgi kunda mana roddomlardagi noxush holatlar haqida har xil ijtimoiy tarmoqlarda ma'lumotlar tarqayapti. Siz nima deb o'ylaysiz, bu gap rostmi? Rost. Chaqaloqni olib chiqish uchun qancha pul sarfladinglar? Bilmayman, ayalari biladi. Yashang, salomat bo'ling. Rahmat tog'a, sog' bo'ling. Kuzatib boring bizni, mashinada topib olasiz. Assalomu alaykum. Opajon salomatmisiz? Opajon, ijtimoiy tarmoqlarda tarqab ketdi mana hozirgi kunda tug'ruqxonalardagi ayanchli holatlar. Siz qanaqa munosabat bildirasiz? Munosabat bilmadim. Assalomu alaykum. Hojonajonlarim, salomatmisizlar? Omonmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Onajonlar, ijtimoiy tarmoqlarda tug'ruqxonalardagi juda ham ayanchli holatlar haqida ma'lumotlar bo'lyapti, ko'ryapmiz. Kelinlaringlar mana farzandli bo'lgan, bag'riga olgansizlar. Tug'ruqxonalardagi mana shunaqa ayanchli holatlarga nima sabab deb o'ylaysizlar? O'zingizlar fikringizni bildirsanglar ozgina. Endi men nima deyman endi? Tug'ruqxonalarda ahvol yomon. Kelinlarimiz boryapti, hamma cho'ntakka qarayapti doktorlar. Moncha pul nahanni aytyapti, moncha pul beringlar, deyapti. Ha, 2 million, 3 million pul emas iyaga. Men endi pensionerman, katta xotinman. Endi eshityapti, orqa varatdan. Yaxshi qarashmayapti.
Özünüzü doktoriz bosa karaydı. Özünüzü doktoriz bosa karaydı orada yürüpsiz. Çünkü şimdi doktorlardı sen nazarat kılış geri. Oğluktuğunda sarsınca davlandı. Haa. Anlık. Oğluydu olsa ne var ne var. Oğlularda özü yeterli olsa ular. Pensiyonerlerden hem 2-3 beraber köp olardı. Pensiyonerlerge yetmeydi pul. Ha, ular bir adam ham oylu oladı. Ham ne mi oldu? Levisi aşınca levisi. Ormeli kızım, hammamız ormeli. Salomat bo'linglar onajonlar, salomat bo'linglar, rahmat, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, opajonlarim salomat mislar. Opajonlar, hozir kunda YouTube kanallarda tug'ruqxonalardagi ayanchli holatlar haqida mana ma'lumotlarni ko'rayotgan bo'lsanglar kerak. Nima deb izoh bera olasizlar? Tug'ruqxonadagi holatlar haqiqatan ham shu darajada ayanchlimi? Undan ham battar. Ini pul. O'zingiz ham boshingizdan o'tgan adashmasam. Lekin sharoitlar bor, lekin monopoliya. Korrupsiya. Korrupsiya. Rahmat, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, onajonlarim salomatmisizlar? Onajon, hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlarida tug'ruqxonalardagi ayanchli holatlar haqida ruxsat ham ko'p. O'zimiz guvohi bo'lyapmiz. Ba'zida ona o'lgan, ba'zida farzand o'lgan. Ona bolaga qarovsizlik tufayli ona bola ham nobud bo'lgan holatlar. Nima deb o'ylaysizlar? Haqiqatan ham shu darajadami? Vrachlar hozir juda ham haligi nima deydi? Mas'uliyatsiz bo'lib ketgan odamni qadri yo'q-da qizim. Endi ona bo'lmoq o'zi qancha azob, qancha og'riqlar bilan bitib inson dunyoga keladi. Lekin hammaligi pulga berilib ketgan. Shuning uchun ona bola orasida o'lim ko'p bo'lyapti. Raddomga borsangiz qaramaydi, puliz bo'lsa-ki enaga qaraydi ayollarga. Og'rig'i bo'ladimi, bo'lmaydimi, baribir tug'yotgan bo'lsa ham qaramaydi. Qaramaydi, pul bersangiz, cho'ntagiga pul solib qo'ysangiz, enakiga qaraydi. Hamma korrupsiyaga qarshi deb hamma yog'iga yozib qo'ygan. Lekin korrupsiya birinchi o'rin bo'lib ketdi hozir O'zbekistonda. Hamma raddomda emas, bolalar kasalxonasida ham shu. Hatto mana onkologik ayollar kasalliklarini bepul davolansin dedi prezidentimiz. Borsangiz, pul bersangiz qaraydi. Ular yarimda umri ko'p, sanoqli kunlari qolgan bo'lsa ham pul bersa qaraydi. Hozir doktorlar shunaqa pulga nima bo'lib ketdi, o'ch bo'lib. Matonajon, o'ylayman. Ayollar bola-chaqasini baxyapti hozir, ko'chada ayollar hammasi. Lekin tug'ish yoshdagi ayollarga ham uvol bo'lib ketyapti qizim. Erkaklarga ham. Nimaga ashiga xotinini olib borib mustarob ketadi? Cho'ntakka pul solsa 1-2 million endi o'zillab qarashadi. Bo'lmasam voy manaqa bo'lyapti desam stolidan tushmaydi, o'tirishoradi, qarab ham qo'ymaydi hattoki. Mana meni 3 ta kelinim bor. Ashlardan 12 ta nabira ko'rganman. Raddomga borib kelin qizlarimni tug'dirib, ularni hammasini tushun bo'lganmanda men. Necha yildan beri bu holat o'zgarmagan? O'zgar, bittar bo'lsa bo'lganki o'zgarmagan. Prezidentning gaplari, qarorlari hammasi stol ustida qolib ketyapti. Eshik ochib tashqariga chiqmayapti qizim. Prezident o'zi xabar bermasdan kelib tekshirish kerak. Prezident kelarkan, prezident kel. Yo'q, indamasdan kelib tekshirish kerak hamma sohani. Hozir mana u bilbanisalarga qizlarimiz mesestralilarni bitirgan, o'qitganmiz. Kirsa, kirish uchun 10 ta 15 ta dollar so'rayapti. Ishlayolmayapti, uyda bolasini baqib o'tirishibdi. Iloji yo'q qizi. Doktorlikda juda katta muammolar hammasi doktorlikda. Vrachlarda ham, mesestralar hammasida hozir pora. Pora bermasa yo'q, shunaqa. Rahmat onajon, umri ziyoda bo'lsin, salomat bo'ling nevaralar baxtiga. Rahmat onajonlarim. Rahmat, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Opajon salomatmisiz, omonmisiz? Opajon, hozirgi kunda mana YouTube ijtimoiy tarmoqlarda tug'ruqxonalardagi ayanchli holatlar haqida gapirilyapti va даже buni ko'ryapmiz, guvohi bo'lyapmiz. Qanday fikr bildirasiz? Haqiqatan ham shu darajadami? Yaqindan beri ishim tushmadi shu tug'ruqxonaga, lekin qizim tug'adigan yaqinda. Qo'qiyapman men ham o'shalar ko'rib. Insof bersin hammasiga, ish qilib. Bu endi nimadan desak bo'ladi? Ta'lim tizimimiz yaxshi emasligidandir balki. Yaxshi doktorlar chiqarmayotganimizdandir. Insof bersin, o'shalarni ham hammasini o'zini bolalari tug'adi. Beparvo doktorlar. Menimcha beparvoligidan bo'ladi yoki ayollarni o'zini sog'ligiga yaxshi qaramaganidan bo'ladi. Nimadanligi endi bilmadim. Men ham qizim tug'adi yaqinda, shunga ehtiyot bo'lyapman, hijolatman. Assalomu yengil bo'lsin. Rahmat. Assalomu alaykum. Akajon salomatmisiz? O'g'ilcha necha yoshga kirdi? 2 yoshga kirdi. 2 yil oldin tug'ruqxonaga borgansiz. Mana ayolingiz kenamlarni olgani. Tug'ruqxonadagi holatlar qanaqa bo'lgan? Hozirgi kunda mana ijtimoiy tarmoqlarda tug'ruqxonalardagi ayanchli holatlar guvohi bo'lyapmiz. Bizda yaxshi bo'ldi hamma. Kamchilik bo'lgani yo'q, to'g'rimi? Yaxshi bo'ldi. Doktorlar yaxshi anaqa qilishdi. Yaxshi, hamma yo'q. Sharoitlar ham yaxshi. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Ukajon salomatmisiz, omonmisiz?
Ko'cha mana oyar qilib ketdi. Ijtimoiy tarmoqlarida tug'ruxonalardagi ayanchli holatlar haqida har xil ayanchli holat bo'lyapti. Ana birov vashcha qaramaydigan. Men o'zim yaqinda farzand ko'rdim, mana shuncha deb. Vobshe umuman e'tibor yo'q. Kirgizamaydi ham misol uchun nima desam bo'ladi. Odam kelsa ham umuman e'tibor yo'qdi. Lekin mana nima deydi? Ana qaysi raddomida? Ikkinchi nima deydi? Cholguzardagi. Ashradom lekin zo'r. Odamlar ham muomalalari ham rasa. Qaysi? Semashkadagimi? Yo, Semashkadagiga men to'g'risi vashi negativni bildiraman. Chunki pora ho'ra to'g'ri, ashqa, ammo lekin to'shni ashqa. O'ta nima korrupsiya kuchlimi? Nima balo? Ali borsak ham qaramasdan hech kim. Ha? Doktorlar bor. Doktorlarini kuchli deb bilaman. Asmona prenatal markazdikini, ha. Doktorlari o'ta kuchli lekin. Men qaramasdan, lekin e'tibor yo'q. Men o'zim urushib ketdim-da. Misol uchun kiraman desam, kirigizmaydi, boshqa raddonlarga bemalol kirib chiqyapsiz. Ichlargacha kirib chiqyapsiz kerak bo'lsa. Balki kasaldirsiz. Ha? Yo, nimaga kasalman? Men bilan nima to'g'ri? Assalomu alaykum. Aka salomatmisiz? Aka ijtimoiy tarmoqlarida tug'ruxonalardagi ayanchli holatlar haqida ko'ryapmiz, guvohi bo'lyapmiz. Fikringiz qanaqa? Haqiqatdan ham shunaqami? Ko'rib olmayman unaqa narsa. Voy, esimda yo'q. 4 yil oldi-yu. Assalomu alaykum. Opajon salomatmisiz? Tug'ruxonalardagi ayanchli holatlar ko'ryapmiz, guvohi bo'lyapmiz ijtimoiy tarmoqlarda. Nima izoh bera olasiz ularga? Yo'q, yaxshi, lekin men 4 ta bola tug'dim. Hech kamchilik bo'lmagan. Nima yaxshi, lekin tug'ruxonalar men uchun ham. Sizga yaxshi qarashgan. Yaxshi qaragan, ha. Qaysi tug'ruxona? Men perinatalda tug'ganman. To'ralasini. Salomat bo'ling. Tinch bo'ling opa. Hozirgi kunda global muammolarga aylanyapti. Bu onkologiyadagi muammolar. Chunki bilamizki, hammamiz onkologiyada yotadigan har bitta bemor bu boshqa kasalxonalarga nisbatan olib qaraganimizda bu anaqa jiddiyroq e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan bemorlar. Lekin hozirgi kunga kelib, har bitta bemorni qo'yilgan tashxisiga asoslanib, ularga misol uchun ximiya etapma-etap ximioterapiya yoki nur terapiya anaqa beriladi. Albatta, vrach konsultatsiyasi nazoratida. Misol uchun lor onkologlar degan bo'lsak, operatsiya qilinadi, qilingandan keyin ximioterapiya boshlanadi. Ximioterapiya olinadi. Har ximioterapiya olishdan avval analiza topshiriladi, natijalarga qarab turib qilinadi. Ximioterapiya olgandan keyin nurga ehtiyoj bo'ladigan bo'lsa, nur terapiya boshlanadi. Lekin hozirgi kunda shu muammodan biri bo'lyaptiki, nur oladigan bemorlarga asosan 1 yilda 2 marta remont talab qilinadi har bitta banisa. Hozirgi kunda shunaqangi muammolar bo'lyaptiki, shu nur terapiya oladigan vaqtga kelib, joy muammosi, joy yo'qligi sababli yoki nimadir har bitta bemorni misol uchun sharoiti ko'tarmaydi. Cho'ntagi 3-400 ming pul tiqishga misol uchun. Sharoiti borlar, kerak bo'lsa aytmasa ham beradi u pulni, lekin sharoiti yo'qlar bermaydi buni. Qarayaptiki, sharoiti bormi? Aytadiki, misol uchun davlat banisasi bu tekinga, lekin nur boshlashdan oldin qanaqadir turli muammolar kelib chiqyapti. Ularni aytadiki, joy yo'q hozir, remont bo'lyapti yoki shunaqa. Ana kunni suradida, lekin bu bemorni biz nur olishdan avval uni qoni yetarli miqdorda ko'tarilgan bo'lishi kerak. Nur terapiya olayotgan vaqtda, chunki bilamiz, har butun organizmga ta'sir qiladi u nur. Bu 1 oy davomida, 15 kun davomida qonini ko'taradi. 9, 10, 12 gacha ko'taradi. Lekin ular bir haftadan keyin borgandan keyin aytadiki, yo'q, hozir joy yo'q. U yana 1 oyga suriladi. 1 oyda qon tushib ketadi bu. Yana davolanish kerak. Uni nur oladigan vaqt yana kechikadimi? Joy muammosi. Ana shu aytadiki, misol uchun onkologiya banisada hamma narsa ichida. Davlat banisasi u bekarga tekinga bo'lish kerak, lekin aytadiki, immana sizga xizmat ko'rsatayotgani uchun 1 million, 1.5 million vrachga to'lov qilishingiz kerak. Ha, ko'yingizdan chiqarib deydi, lekin aytadi, summasini aniq qo'yib aytadi. Lekin bunda hamma narsa davlat tomonidan beriladi. Ximiyaga ham, nurga ham. Yana davlat banisalarida bor, misol uchun, dori-darmonlardan tashqarilarini yana yozib beradi qo'liga, qo'shimcha qilib. Misol uchun, har bitta banisada qon quyiladi. Chunki qon preparatlarimiz bor banisalar, lekin hozirgi kunda tugab qoldi yoki banisada yo'q. Ayoningizni olib chiqing, yozib beradi, popis qilib, ayoni olib chiqadi. Ha, mayli, yaxshi bo'lib qolsa bo'ldi, qiladi. Chiqib ketayotganda yana cho'ntagi sob chiqib ketishingiz kerak. Agar bu safar sob chiqib ketmasangiz, keyingi safar nur olgani kelganingizda, misol uchun nur uzoq davom etadigan narsa, muolaja. Keyingi safar kelganingizda sizga ko'ngildagidek e'tibor qaratmaydi, xizmat ko'rsatmaydi. Keyin joy muammosi juda ham hozirgi kunda global muammo bo'lib ketyapti. Chunki og'ir darajadagi ximiya olayotgan bemorlar bor. Chunki ximiya bitta joydan bitta o'sma chiqdi, o'sma metastaz beradi hamma joyga. Misol uchun, ana shu narsani vaqtida oldini olmasangiz, u
Misol uchun bu yerdan chiqqan narsa metastaz berib buni davolab ulgurmasin boshqa joydan tejib chiqishi mumkin. Demak, metastaz rivojlanib ketishiga ayrim holatlarda doktorlarning o'zlari ham sababchi bo'lyapti. Nurni oxiriga yetkazib olmasa, baribir bu nur degani uni bir yo'la yo'qotib yubormaydi degani emas. Uni vaqtinchalik rivojlanib ketishini to'xtatib turadi. A buni vaqtida olmasa bemor u yana ham rivojlanishga sabab bo'ladi. Gap keladi. Yana bilmadim. Rahmat bo'ling. Xolis fikrlar uchun kattakon rahmat. Demak, oldiga borib anaqa qilinglar, efir o'tkazinglar. Bu yer juda ham ko'p savollar. Bu ajoyib taklif. Xudo xolasa mana kuzatuvchilarimizning takliflariga binoan kelgusi dasturlarimiz mobaynida kuzatib boring. Onkologiya muammolari, yetishmovchiligi yoki albatta mana shu dolzarb mavzu yuzasidan so'rovnoma o'tkazamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat.